Payg'ambarlarning hammalari nima ish qilgan? Qo'y boqishgan. Qo'y boqishlikning hikmati katta, birodarlar. Har bitta payg'ambar qo'y boqqan ekanmi? Demak, bunda ulug' hikmat bor. Bunda bir ilohiy bir ta'lim tarbiya bor. Insonning qalbini muloyimlikka, yumshoqlikka, sabr qanoatga o'rgatishlik bor. Qo'y boqqan inson, birodarlar, fikr qilishlikka ko'p vaqti bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib yuborilgandan keyin mana shu qo'y boqqanligini aytar edi. Bu payg'ambar alayhissalomning kamtarligiga, soddaligiga ishora bo'ladi. Chunki yer yuzida qo'y boqishdan ko'ra soddaroq, oddiyroq, kamtarroq ishi yo'q. Qo'y boqish eng sodda ish. Payg'ambarimiz mana shu kunini eslayapti va kamtarligini mana shu joyda ko'rsatyapti.